bu yerdan xuddi shunaqa ani Simur o'zi bo'lib chiqadi, ya'ni agar sen xudoni izlayotgan bo'lsang o'zingni topishing kerak, boshqa yo'l bilan o'zingni topmasdan turib xudoni topa olmaysiz. Xuddi shu narsa u yerda ham, siz komil bo'lishingiz uchun o'zingizni tan olishingiz kerak. Ha, Sanjar aka qarang, bizda bir marta tarixchi Sherzod aka Mo'minov bo'lganlar va biz oxirida savol bergandik, ya'ni o'zlari ko'p kitoblar haqida taqrizlar yozib turardilar, shunga so'ragandik. Masalan, shaxsiy rivojlanish uchun hozir self help kitoblar bor, ularga munosabatingiz qanaqa degandik. Shunga aytib o'tgandilar, men masalan hech qaysi chiqadigan zamonaviy o'sha shaxsiy rivojlanish self help nima o'qiyman, lekin bitta kitob ayta olaman, Avreliyning meditatsiyalari degan, shu kitob sizni shaxs jihatdan tarbiyalay oladi va bu Rim imperatori tomonidan yozilgan asar, o'zini hayotiy prinsiplari haqida. Sizda ham shunaqa asarlar bormi, tipa seni shaxs sifatida tarbiyalay oladi degan kitobni tavsiya qilib ketsangiz? Ko'proq oxirida beriladi, men hozir momentda berib qo'ymoqchiman. Suyinchi so'rab o'tsam bo'lar ekan, shu Mark Avreliyning Meditations bizda tarjima bo'lyapti. 1000 kitob degan loyiha bo'lyapti, o'sha 1000 kitob loyihasini doirasida shu kitob tarjima bo'lib chiqib qoladi. Va o'sha kitob unaqa kitoblar bor, undan o'zingiz ya'ni xulosa chiqarib o'zi hozir kimgadir aytsangiz, bu o'sha shaxsni rivojlantirish uchun mo'ljallangan kitob desangiz, bu xuddi ana qo'pol so'z ishlatgan adabiy xuliganlik qilgan, adabiy xuliganlik qilgan bo'lib qolasiz. Endi o'zi kitob tavsiya qilish ham juda ham noto'g'ri. Aniqlashtirib aytish savol yana narsa, tasavvur qiling, 19 yoshli bola ikkinchi kurs, uchinchi kurs universitetda o'zini tushunishga harakat qilyapti, nima qilmoqchi bu hayotda, o'zi hayoti qanaqa, nima bo'lishi kerak. Masalan, Yosif Brodskiyning bitta intervyusini ko'rib qolgandim, Yosif to'g'ri aytish kerak bo'lsa, inson o'ziga to'g'ri savollarni berish kerak deydi. Man masalan kommunistmanmi, kapitalistmanmi, men там liberalmanmi, men nimaman bu man so'raydi. Man qo'rqoqmanmi, man martodanmanmi, man saxiymanmi, baxiroq odamanmi. Shu ma'noda u ham o'ziga qanaqadir to'g'ri savollarni berish uchun qanaqadir kitob tavsiya qilsangiz, bu olib borish kerak fikrlashga. Xo'p. Nimaga bu juda o'ng'aysiz savol deyman? Nimaga u kitob tavsiya qilish yomon ko'raman? Chunki har bir holatda o'zining kitoblari bor-da. Misol uchun siz Kafkani Evrilishini o'qigansiz, to'g'rimi? Evrilishini. Shu kitobni, shu hikoyani o'qishni mutlaq tavsiya qilaman. U ana odamni odam sifatida anglab olishingiz uchun juda katta qo'llanma deb bilaman. Misol, suvarakka aylanib qolgan o'zimni misol qilib, suvarakka aylanib qolgan Sanjar bu bo'lmasdan qolmaydi. Shu odam deylik ertaga bir kasallik tufayli butun ko'rinishingiz o'zgarib qolsa, yoki qora tanli bo'lib kelsam deydi, boshqacha odammanmi? Yo'q. Yoki qaysidir bu o'zgarishlarim bor deylik, burni yo'q odamdir, nimadir jamiyatga olib tushib soddalashtiraversangizda, shu tushunchalarni hammasini sizni tarbiyalab qo'yadigan kitob Evrilish deb bilaman Kafkani. Uni mutlaq tavsiya qilaman, lekin agar o'tgan kunlar bilan Mehrobdan jayondan boshqa hech nima o'qimagan bola bo'lsa, Evrilish unga umuman tavsiya qila olmaysiz. Unga o'sha Sarobni ham o'qib ko'r, Kecha va kunduzni ham o'qi, keyin Shukur Xolmirzayevni yaxshi narsalar bor, keyin deylik Hamid Ismoilni topib o'qi, keyin Nazar Ishonqulni ham, keyin Nazar Ishonqulga o'tasan, Ulug'bek Hamdamni o'qi yoki Abduqayim o'ldi. Shunaqa, ya'ni tadrijiy olib chiqishingiz kerak bo'ladi uni. Umuman misol uchun Balzakdan o'tish kerak bo'ladi, ko'p takrorladik-ku, o'qish kerak albatta, yoki Servantesdan o'tish kerak bo'ladi, Don Kixotni o'qib ko'rishga, yoki Graf Monte Cristoni o'qish kerak bo'ladi. Misol uchun Graf Monte Cristodan Meditationsdan kam odam o'ziga nima olmaydi, shaxs tarbiyalanmaydi ya'ni o'qiganda. Xo'p, endi Chuck Palahniukni biz tarjima qilamiz desak e'tiroz bo'ldi. Nima nashriyotda o'zini kitobxon mulohazalari degan guruhi bor, o'sha yerda kitoblarni tahlil qilinadi. Bu ateizmga targ'ib qiladigan kitob, nimaga filmini ko'rdim, nima yo'q gap bu kitobda. Unaqa misol uchun shaxsi rivojlanishi uchun va shaxs o'zini tanish uchun eng zo'r kitoblardan bittasi deb bilaman. Jang klubi. Jang klubini
odamni tushunish uchun, odam o'zini tushunish uchun juda qattiq katta xizmat qiladigan kitoblardan bittasi deb bilaman. Parfyumer ham xuddi shunaqa. Yovuzlikni anatomiyasini, yovuzlikni tagidagi mana shu zarra zarrasini sizga ochiqlab beradigan kitob deb bilaman. Biz parfyumerni o'qib olganimizdan keyin, filmini ko'rganimizdan keyin, uyda o'zaro gaplashib turganimizda kinosini ko'rib tanqid qilib ko'rib o'tirganmiz. Xullas, bo'lmadi. Bitta sahna bor, oxirida hamma mas bo'lib qoladigan. O'sha hid yuqtirilgan dastromolchasini qissa, odamlar qalqib tushadi-ku, harakatiga mutanosib bo'lib boshqa. O'sha joylar yaxshi topilganda oshib ketibdi mana shu joy. O'zaro gaplashamiz endi. Nimaga? Chunki individlar bo'ladi, shaxslar bo'ladi. Mana shu to'dan ichida shu dastro'molni o'sha topilgan hiddi ifor ta'siriga tushmaydigan shaxs bo'lishi kerak edi. 5-6 ta odam qalqimasligi kerak edi. Degan e'tiroz bo'ldi. Shu paytda qarang, Rossiyada saylovlar bo'lgan. Medvedev bilan Putin birga chiqishyapti, saylovni yutib borishgan. Adashmasam Medvedev o'tgan yili bo'lgan bo'lsa kerak. Ishonasizmi? Har bitta harakatiga odamlar to'lqinlanib qalqib ketyapti-da. Ketdi mana. Qani shaxs? Yo, shaxslar bor. Lekin u falajlab tashlash, tasavvur boshqa qilish va o'sha bu yerda hid bo'lsa, bu yerda g'oya. Bizani hammamizni biriktiradigan shaxslargacha o'sha holdan toydiradigan g'oyalar bor. Buni ham hozir mana urush bo'lgandan keyin, butun fojia bo'lib ketgandan keyin sekin ko'rsatish boshlashdi-ku ildiz-ildizini. Bu ana yillar davomida uy birdan buzilmaganda, bitta g'isht ko'chgan oldin, keyin suvog'i ko'chgan, keyin deylik qaysidir ustun dars ketgan, shunaqa bo'lib ketgan va shu jarayonni sizga ko'rsatib beradi parfyumer. Va siz jamiyatshunoslik nuqtai nazaridan Mark Avreliy ham shunaqa yoki nima ham Gassudan ham shunaqa yoki hukmdor yoki jang haqida kitob bordi Xitoy. Urush san'atimi? Urush san'ati. Iskustvo vayna. Bular hammasi shunaqa kitoblar. Siz qanchalik ola bilasiz? Va endi kimgadir siz nimani ifor o'sha parfyumer tavsiya qilsangiz, u bu ma'noni sug'urib oladimi yurdan yo'qmi? Yoki Laylo va Majnundan yoki nimadan o'sha Kung Fu Panda Sletikda o'zini ko'rganda Simurg o'zi ekanligini aslida Xudoni tanish uchun o'zini tanish kerakligi bo'lgan xulosaga kela oladimi yo'qmi yoki biz hammamiz birlashib vatanimiz degan xulosaga keladimi? U chiroyli xulosa va haqli xulosa. Matn shu xulosani ko'taradi. Adabiyotning go'zalligi ham shuda. Uchalamiz bitta asardan uch xil xulosaga ega bo'lishimiz mumkin. Qachonki asar zo'r bo'lsa. Lekin sotsialistik realizm ruhida yozilgan Tinch don kitobidan bitta xulosaga kelamiz. Uni ham ya'ni izm sifatida o'zini yashashga haqqi bor, boshqa bor, lekin umuman olganda adabiyotda ham monofon va polifon adabiyotga bo'lishadi. Polifonistik adabiyot, monofon adabiyot. Polifonistik adabiyot ko'p qatlamli, serqatlamli, tub ma'nosi, botiniy ma'nosi bo'lgan, yuzaki, zohiriy va botiniy ichiga yashirilgan ma'nosi bo'lgan adabiyot nuqtai nazaridan ham Sadi akani o'tgan hafta bir hazil chiqqan, nima istoriya qo'ygandilar, chiroyli tam quyoshli ko'cha, C1, hamma yoq tinch, ana yashillik bo'yapti, Sadi akaga qarab evropeyskiy jizhen yasi. Hozir biz suhbatlashib shunaqa bo'lyapti, Sadi akaga qaragandir.